Korxona mablag'lari, xarajatlari va moliyaviy natijalari. Hurmatli o'quvchilar, Biznes asoslari nomli o'quv kursimizga xush kelibsiz. Bugungi yoritmoqchi bo'lgan mavzuyimiz juda qiziq va mazmunli. Diqqat bilan tinglab, berilayotgan ma'lumotlarni to'liq o'zlashtirib oling. Hech e'tibor berganmisiz? Tadbirkor kishidan ma'lum miqdorda pul berib turishni so'rasangiz, u odatda "Mening pullarim aylanishda" deb javob beradi. Ushbu javobning mazmunini to'laroq tushunish uchun korxona mablag'lari va ularning harakatini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda siz o'z tadbirkorlik faoliyatingizni olib borishingiz uchun korxona tashkil etishingiz lozim. Chunki korxona bu jamiyat ehtiyojlarini qondirish va foyda olish maqsadida mahsulot ishlab chiqarish, ish bajarish va xizmat ko'rsatish uchun tashkil etilgan mustaqil xo'jalik yurituvchi subyektdir. Korxona faoliyatini tashkil etish va yuritish uchun mablag' ajratiladi. Korxona faoliyatini tashkil etish va amalga oshirishga xizmat qiluvchi pul, turli resurslar va ishlab chiqarilgan tovarlar majmui korxona mablag'lari deyiladi. Mazkur mablag'lar turli manbalarda kapital, fond, vosita kabi atamalar bilan ham nomlanadi. Bolalar, keling korxona mablag'larining asosiy shakllari nimadan iborat ekanligini ko'rib chiqamiz. Amalda korxona mablag'lari 3 ta shaklda bo'ladi: pul, resurs va tovar. Pul shaklidagi mablag'lar korxona faoliyatini yo'lga qo'yish uchun zarur resurslarni sotib olish yoki ulardan foydalanganlik uchun to'lovlarni amalga oshirish uchun ishlatiladi. Buning natijasida pul mablag'lari resurslar yoki unumli mablag'larga aylanadi. Resurslar ishlab chiqarish jarayonini amalga oshirish uchun sotib olingan bino, asbob-uskunalar, xomashyo va materiallar, mehnat resurslari, elektr energiyasi, suv va boshqa resurslar shaklidagi mablag'lardir. Ushbu resurslar ishlab chiqarish jarayonida foydalanilib, o'zining qiymatidan ko'proq mahsulot yaratgani uchun unumli mablag'lar deb ham yuritiladi. Ishlab chiqarish jarayonida yaratilgan mahsulotlar tovar, ya'ni sotish uchun mo'ljallangan mahsulot shaklini oladi. Demak, tadbirkorning qo'lida pul shaklida bo'lgan mablag' o'z harakati davomida dastlab resurslarga, keyin esa tovarga aylanib, bozorda sotilgach, yana pul shaklida tadbirkorga qaytib keladi. Buni korxona mablag'ining, ya'ni pulning doiraviy aylanishi deyiladi. Mablag'larning bunday aylanmasi uzluksiz takrorlanib, yangilanib turadi. Chunki tadbirkor o'z mablag'ini bir marta aylantirib, undan olgan foydasi bilan cheklanib qolmaydi. Ushbu uzluksiz jarayon korxona mablag'larining aylanishi deyiladi. Aylanma mablag'lar bir ishlab chiqarish jarayonida o'z qiymatini mahsulot qiymatiga to'liq o'tkazib, u sotilgandan so'ng yana qaytadan sotib olish orqali tiklanishi mumkin. Masalan, bir juft poyabzal ishlab chiqarish uchun 60 ming so'mlik charm sarflangan bo'lsa, charm qiymati poyabzal qiymatiga to'liq qo'shiladi. Agar poyabzal xaridorga 120 ming so'mga sotilsa, demak, bu narx tarkibida 60 ming so'mlik charm qiymati ham mavjud. Tadbirkor poyabzal sotishdan tushgan 120 ming so'mning 60 ming so'miga yangi charm xomashyosini sotib olish orqali mazkur aylanma mablag'ni qaytadan hosil qiladi. Aziz bolalar, korxona mablag'larining vazifalarini qisqacha tarzda bo'lsa-da ko'rib chiqdik. Endi korxonaning xarajatlariga ham biroz to'xtalib o'tsak. Tadbirkorlik faoliyatining muvaffaqiyati xarajatlarni to'g'ri rejalashtirish va amalga oshirishga bog'liq. Masalan, siz biror bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun xomashyo, asosiy va yordamchi materiallar, yonilg'i va energiya, amortizatsiya, ish haqi va ijtimoiy sug'urta ajratmalar, foiz to'lovlari va boshqa xarajatlar bilan to'qnash kelishingiz mumkin. Mahsulotni ishlab chiqarish va uni iste'molga yetkazish bo'yicha barcha sarflar umumiy xarajatlar deyiladi. Umumiy xarajatlar ikkiga bo'linadi: ishlab chiqarish xarajatlari, muomala xarajatlari. Ishlab chiqarish xarajatlari bu mahsulotni bevosita ishlab chiqarish uchun qilinadigan sarflar. Muomala xarajatlari esa bu mahsulotni ishlab chiqaruvchidan olib, iste'molchiga yetkazish bilan bog'liq sarflardir. Binobarin, muomala xarajatlari ikki guruhga bo'linadi: qo'shimcha muomala xarajatlari va sof muomala xarajatlari. Qo'shimcha muomala xarajatlari deb mahsulotlarni o'rash, qadoqlash, saralash, transportga ortish, tashish va saqlash bilan bog'liq sarflar tushuniladi. Muomala xarajatlarining bu turlari ishlab chiqarish xarajatlarining davomi hisoblanib, mahsulot qiymati tarkibiga kiradi va uni oshiradi. Xarajatlar tovarlar sotilgandan keyin olingan pul tushumi summasidan qoplanadi. Sof muomala xarajatiga sotuvchi maoshi, marketing,
reklama va shu kabilar bilan bog'liq sarflar kiradi. Sof muomala xarajatlari mahsulot qiymatini oshirmaydi. Ular mahsulot sotilgandan keyin olingan foyda hisobidan qoplanadi. Korxona ishlab chiqarish jarayonida o'z resurslari yoki jalb qilingan resurslardan foydalanishi mumkin. Shundan kelib chiqqan holda xarajatlar ichki yoki tashqi xarajatlarga bo'linadi. Tashqi xarajatlar korxona faoliyati uchun zarur resurs va xizmatlarni tashqaridan to'lov asosida jalb etish natijasida vujudga keladigan xarajatlar hisoblansa, ichki xarajatlar bu korxona yoki tadbirkorning o'ziga tegishli bo'lgan resurslardan foydalanish bilan bog'liq xarajatlardir. Bunday xarajatlar uchun pul to'lovlari amalga oshirilmaydi. Ichki xarajatlar ushbu resurslar qiymatini shunga o'xshash resurslarning bozordagi narxlariga taqqoslash orqali baholanadi. Ichki va tashqi xarajatlarni farqlash korxona iqtisodiy faoliyatini samaradorligini oshirish yo'llarini qiyosiy tahlil qilish imkoniyatini beradi. Bunda ishlab chiqarish hajmining o'zgarishiga ta'sir qilish yoki qilmasligiga qarab, xarajatlar doimiy va o'zgaruvchan xarajatlarga bo'linadi. Doimiy xarajatlar: korxona to'lov majburiyatlari, soliqlar, amortizatsiya ajratmalari, ijara haqqi, qo'riqlash xizmati xarajatlari, xodimlar maoshi va hokazo. O'zgaruvchan xarajatlar: xomashyo, material, yonilg'i, transport vositasi, ishchilar ish haqqi va shu kabilar uchun xarajatlar. Ishlab chiqarishning har bir darajasi doimiy o'zgaruvchan xarajatlarni tashkil qiladi. Har bir tadbirkor mahsulot birligini ishlab chiqarishga qilinadigan sarf xarajatlarini hisoblash uchun o'rtacha umumiy, o'rtacha doimiy va o'rtacha o'zgaruvchan xarajatlarini bilishi lozim. Mana aziz o'quvchilar, bugungi mavzuni ko'rib chiqdik. Ko'rib turganingizdek, korxona faoliyati juda mas'uliyatli va shu bilan birga murakkab. Uni o'zlashtirib, yo'lga qo'yish insondan kuchli bilim va salohiyat talab etadi. O'ylaymizki, mavzu sizlarga manzur bo'ldi. Doimgidek sizlarga omad va zafarlar tilab, kelgusi darslarda ko'rishguncha deymiz. Hurmatli o'quvchilar, sizlarga o'tilgan mavzudan savollarim bor. Birinchi savol: korxona mablag'lari deb nimaga aytiladi? Javob: pul, turli resurslar va ishlab chiqarilgan tovarlar majmui korxona mablag'lari deyiladi. Ikkinchi savol: nechta korxona mablag'larining shakli mavjud? Javob: 3 ta: pul, resurs va tovar. 3-chi savol: aylanma mablag' deganda nimani tushunish mumkin? Javob: pul shaklidagi mablag' o'z harakati davomida dastlab resurslarga, keyin esa tovarga aylanib, bozorda sotilgach, yana pul shaklida tadbirkorga qaytib keladi. Aynan shu jarayon aylanma mablag' deb tushuniladi. 4-chi savol: ishlab chiqarish qanday xarajatlarni o'z ichiga oladi? Javob: tashqi xarajatlar va ichki xarajatlar hamda doimiy va o'zgaruvchan xarajatlar.